Assalomu alaykum, qadrbaland yaqinlarim. Mana Futbol Time bizda eng yaqin do'stlar. Baqirma, ovozingni ko'taravер. Ana. Братский da. Mana bugun hozir Братский damiz. Xudo xohlasa, mana Братский da sexni bolalari vizit tashlabdi. Bugun davomida buni isbotlab qo'yamiz, xudo xohlasa. Mana trenerni ko'ringlar mana. Trener, katta trener. Katadan so'ng beramiz. O'zi o'yinchini o'zi shatakda o'ynaydi-ku mana. Qo'yib bermang. O'zi plan shu, shunga montaj bo'lyapti. Ha, bizlar Mana futbol o'ynagan keldik akalarimiz bilan. Akalar bilan futbol o'ynab, mana bugun nimamiz ko'tarmoqchimiz, qani bugun qanday o'yin bo'ladi, ko'ramiz. O'zbekistonda любой futbolchi вызов, xudo xohlasa. O'zbekiston любой futbolchisiga вызов. Mana Bizlar fanatimiz. Mana любой futbolchi вызов, komanda aqli yetadigan komanda bo'lsa, kommentga yozib yuborasizlar. Aqli.